ishlayapti. Bam ishlayapman. Bitta qo'l ushlayapman, tortaman mana. Oyog'ini tortib turib aytlar. Tregolik qilyapti. Bu kallani es pastga. Yo baqa qilyapsan, farqi o'shani ushab turib mana. Hoppa. Endi qaraymiz. Hop qilayotgan bo'lsa, ushab turib bitta qilaman dedim, kallasini chiqarib yubordi. Hop chiqibdi, bo'ladi-yu. Hop chiqarasan, bag'ini ham qilsa bo'laveradi. Bag'ini ham qilsa bo'laveradi, farqi yo'q. Yonga ham qilsa bo'ladi. Faqat oyog'i bilan ushab turib. Bu dakasa qilsa bo'laveradi. Ushlayapman, u ham turmaydi, kurashyapti, qilyapti. Oldiga kumroq borib ketib qolmadi. Hoppa. Chiqyapman. Shunga chiqib dakasa, mana shu holatda ushab turib, beraveraman dakasa. Faqat qo'yib yubormayman. Shu olarmi? Qani ketdik. Oldin tregolik undan kelgan. Ben oldin turib, hozir tregolikka qildik-a, mana shu ushab turib, qilayotgan paytimda cho'pinchi ko'tarib solar, bilasizmi? Bosh ko'tarib solayotganda tushuntirgin-a. Ko'tarib solayotganda men o'zimga sharoit yarataveraman. Keyin ko'taryapti, qo'lni tiqaman, ibatdan qo'liga ko'taryapman, qo'liga beraman. Qo'liga o'ziga beryapmiz. Buni so'kada bajarganmiz. Shu animi? Qani ketdik. Qo'liga. Tregolik qo'l oyog'ini oldin, yaxshi ol, tort. Qo'lini bura. Qo'liga bera olmayapsan. Ishlayapmiz.